Kechdi umrim naqdi g'aflat birla nodonliqda hayf. Olg'ani sarf oldi anduhu pushaymonliqda hayf. Jonga bir dushvorlik qo'ymay riyozat ranjidan. Sarf bo'ldi naqd avqotim tanosonliqda hayf. Bog'ladim paymonadan paymon fig'on kim aqlu din. Bo'ldi bu paymona u ulso'st paymonliqda hayf. Ey musulmonlar, biling kim bo'ldi umrim hosili. Nafsi kofir fitnasidan nomusulmonliqda hayf. Hayf kim naf aylamas har necha kim tortib ilik. Desam o'z ahvolima bu nav hayronliqda hayf. Undoq ish qil kim pushaymon bo'lmag'aysin kim emas. Hech osiq chun ish xato bo'ldi pushaymonliqda hayf. Har ne aytgan so'zlarim chindur desam yolg'on erur. Har ne aytgan so'zlarim chindur desam yolg'on erur. Chin budur kim degoy men umri o'tdi yolg'onliqda hayf. Chun yengilloqdir hisob bo'lganda sultondan gado. Hayf kim bo'lg'oy gado avqoti sultonliqda hayf. Ey Navoiy voqif erman xalq din bori mening. Kechdi umrim naqdi g'aflat birla nodonliqda hayf.